Esse é o Rick 013, sucesso com a mulher. Ela já tá louca, embraçada. Ela que ela desce, travando na van, travam, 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 na van, travam, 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 travando na van, travam, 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 travando na van, travam, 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 travando na van. Vai tomar, vai tomar, vai tomar em alto mato. Em alto vai, vai, ela já tá louca. 2003 yillarmi, chet ellarga borsak, qayerdansan deb savol beradi. O'zbekiston, Afg'oniston, qanaqa Afg'oniston? Shu yonida O'zbekiston, Pokiston deb. Pokiston deb qo'yishadi. Nima deb tushuntirish bilmasdi. Keyin bir kun bittasi aytdiki, O'zbekiston dedi, very good dedi. Buxoro, Samarqand dedi darrov. Ha, bilasan, boxing, boxing. Bokschilarimizni bilar ekan. Chet davlatda, o'sha Tailandda, Bangkokda bizni bokschilarimiz borib savalab kelishgan ekan. Esda qolib ketganda. Mushtlar esda qolgan, shapaloqlar. O'zbekistonda boks zo'r dedi. Mana ko'z tegmasin bokschilarimiz. Qancha medallari, qancha sovrinlar hali kurashyapti, hali olishib, birinchi o'rinlarni olishyapti. Ko'z tegmasin. Har qanday sohada rivojlanish bor, ilgarilab ketyapmiz. Ko'z tegmasin. Yurtimiz san'at bo'ladi. Sport deymizmi, boshqa sohalar deymizmi, maqom festivallari, qancha bayramlarimiz o'tyapti. Bu bayramlarni hammasi faqat O'zbekistonning ichida emas, balki chet ellik sayyohlar, chet ellik mehmonlarning ishtirokida o'tadi. Va u albatta telefonlarga chiqadi, videolarga, rasmlarga olinadi. Hozir endi bugun O'zbekiston davlati dunyoga yuz tutadi. Ikkinchi gruppa bo'ladi. Undan keyin faqat futboli yutuqlar kutaman. Chunki haqiqatan ham O'zbekiston o'sha terma jamoamizga uchinchi gruppasi endi.